Keldingiz, aka, siz? Mingbuloqdan. Mingbuloqdan keldingiz. Mana shuni biddilar. Qanchaga biddingiz, aka? 2,5 millionga. 2,5 milliongami yo 2 600 000gami? Yo'q, 2,5 millionga bo'ldi. 2,5 millionga. Yana tushib ketdi. Yana tushib beribdilar, gap yo'q. Bitta ko'z tayinlab ichini ham. Necha litrli bu? Bu 380 litr. 380 litrli. Garantiya ham berasiz? 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. Mana o'zlari olib ketishadigan bo'ldi. Yo'qdimi, aka, sizga? Bundan tashqari bu, mana uni ko'rsataylik, aka, bu qanchaga beramiz? Endi NDZ. 2 100 000ga qilib beramiz. 2 millionga qilaylik, aka, o'tmas. Sheyda olib ketishadi. 2 millionga. Bu Artel. Qanchaga qo'yamiz buni, aka? 800 ming. 1 800 000ga mana Artel beraveramiz. Hop, bunga ham 1 yil garantiya. Hammasiga 1 yildan. Hop, bunisinichi? 1 700 000ga qilib beramiz. 1 700 000ga buni qilib beramiz. Yangi holatda turibdi, ozgina ishlagan, ha? Royson. Buni ham holatini ko'ringlar, muzlatishi, boshqatishi zo'r. Заводской. Motoriga 1 yil garantiyami? Motoriga, холодильник, hamma joyga 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. Oxirgi narxi? 1 700 000 qilib 1 700 000. Bunisichi? Ziflerdan. Bu ham Zifler. 700 ming so'm. Bu ham 1 700 000 so'm. Mana bolalar ishlatgan, ishlatsani bo'ladi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Manzil? Manzil Namangan mikrorayon, 5 mikrorayon, Зелёный bozorda. Shanba kuni bu yerda bo'lasiz. Shanba kuni, qolgan kuni Chorsuda. Telefon qilishaveradi. Telefon raqam? 93 bilan 211 46. Aloqaga chiqaverasiz.